Assalomu alaykum. Uzr kutib qo'ymadimmi? Va alaykum assalom. Yo'q, hech qisi yo'q. Xullas, sizda muhim gapim bor. Qanaqa muhim gap? Men bundan keyin ishga chiqolmasam kerak. Tushunmadim. Nimaga? Bu nima deganingiz? Axir kelishgandik-ku. Qolaversa, shartnomamiz bor. O'tgan kuni o'zingiz ko'rdingiz. Hamkorimizga shartnomani to'xtatmayman, kelishuv qilingan dedim. Agar hozir o'zimiz o'yinni bilsak, yaxshi bo'lmaydi. Men ishdan butunlay chiqib ketaman demayapman. Shunchaki ishimni uyda o'tirib davom ettiraman. Tushundim. Demak, buni sababi Davronmi? Davron aka ning bunga aloqalari yo'q. Nimaga unda chiqmayman deyapsiz? Nimaga unda to'satdan uyda o'tirib ishlayman deyapsiz? Axir biz bunga kelishmagandik-ku. Bizning otalarimiz ham bunaqaga kelishmagan. Nora, nimadir muammo bo'layotgan bo'lsa ayting, hal qilamiz. Men hal qilaman hammasini. Men yoningizdaman-ku. Davron sizga hech narsa qila olmaydi. Bo'ldi, Xuli. Hamma narsaga Davron akani qo'shavermang. Ular meni oilam. Ular meni turmush o'rtog'im. Tushundingizmi? Yo'q, tushunmadim. Siz u bilan yashamayapsiz. Siz uni oldiga borishni xohlamayapsiz. Demak, u sizga qanaqadir yomonlik qilgan. Siz undan ko'ngliz qolgan, shuning uchun bormayapsiz. Nima qilasiz? O'zingiz aldab, o'zingizni qiynab. Undan ko'ra ishlarni bitiramiz, bo'ldi. Sizga qancha gapirsam ham foydasi yo'q menimcha. Baribir tushunmas ekansiz. Nora, men sizni to'g'ri tushuntiribman. Lekin bu yerda ish bor. Pul bor, pul. Sizga mana shu ish bilan pul bo'lsa bo'ldi. Men oxirgi gapim, xohlasangiz, men uyda ishlayman. Ko'rishguncha.